Qatorimi top keling. Voy, Ma'mura. Nima bo'ldi yana, bolam? Dada, ko'rmaysizmi? Ani negativchilar yana keliningizga yozganda, militsiyaga borib topib kelar shuni. Uyi kuysin shu negativchilarni. Top, bolam, top. Qo'ying shuni, dard tushadi. Ye, ana o'g'ling keldi. Topildimi? Topdim. Kim ekan? Mana qo'shnini o'g'li. Sattorni o'g'limi? Ko'rolmaydi-da bular, 15 ko'rolmaydi. Sotka beringizlar. Bu hali hammasi emas, dada. Negativlar juda ko'p. Militsiyaga bitta-bitta o'qib bering. Demak, birinchi profil sohibi Sohiba Chaqmoq. Topaychi. Ammangizni nomida ochilgan ekan. Amma. Sizni rosa hurmat qilardim-ku, amma. Nima deb yozibdi bu? O'qi qani. To'ylarda jakillab qo'shiq aytgandan ko'ra, uyingda lo'pillab qaynonangni xizmatini qilsang bo'lmaydimi deb yozibdilar. Ha? Ish qilsin-da. Sanga nima? To'y qil, uyingga bor. Ichimizda olajila saqlaganaqamizda. Demak, keyingisi Janichka 108. Bular onangiz ekan. Voy, Ha? Ey, sharmanda. 108 ham qo'yasan profilingni. Nima deb yozibdi bu? Ey, mayli, o'qimay qo'yavering. O'qi. Munisani zapol videosini ko'rmoqchi bo'lsanglar, profilimga o'tinglar deb yozibdilar. Onajon, qanaqa video? Nima videosi bor senda? Yo'q, ey, mana подписка ma, propiska ma, ana shu ko'paysin devdim-da. Sanga nima? Sharmanda qilding militsani oldida.